Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу биздин катталуучулар, баардыгыңыздарга салам, достор. Бүгүн 24 апрель 2022 жыл, ноокаттагы кой бааларын сиздер менен чогуу тартабыз. Андыктан сиздер биздин каналдан алыстабай көрүп туруңуздар, мынакей. Жакшы. Канча сурадыңыз экен шуга? 4,5. 4500. Ургачыбы? Эркек, эркек экен, мынакей. 4500 сомго сурап атат. Шу токтуну канча деп атасыз, аке? 15 миң сом. Канча кылышты, аке? 12, 12,5. Мынакей. Не, дос бала. Сен кадырлап эле. Мага баа берди да. 11 200 кылды. Бар 300 сом. Чай. 11 500 сом ошондо. 300 сом коюп бересиз дедим жаным. 400 аласың. Кочкор экен бул? Кач. Ургач экен. Союшка экен даража. Жакшы. Бул балалы койлар кимден? Сизденби? Канчада атасыз экен? 25. Эгиз экен, а баласы? Эгиз балдар 25 миң сом. Балдар ургачыбы? Бир эркек, бир ургач. Канча сурашты эми, аке? 20 миң эле кичине коюп берди. 20 миң, 20 миңден кичине коюп берди деп атат, мынакей. Жакшы. Жакшы, жакшы. Ушул канча болду, аке? Канчага беришти? Сураша элек. Сураша элекпи? Канча деп атасыз эми? 20. 20 миң сом. Ургач экен, а бул? Кочкор экен, караңыз. Кочкор. Мына. Эне бала канча экен, аке? Алдым, алдым. Канчага алдыңыз? 15. 15 миң сомго, мынакей. Канча тиши эми, аке, ушул? Ушул билбедим, эй. Билбейт экен. Бер, Жомарт, бер. Канча деп атасыз, аке? Токтубу бул? Кочкор. Баасы канча экен, баасы? 9,5га бербедим. 9500 сомго сатылып атыптыр, мынакей. Мынакей. Мен чейин берип туруп, мен чүктү алып келдим. Кайсы сатылды, аке? Кайсы сатылды? Шу канчага алдыңыз, аке? 13,5 алдым. Ургачыбы? 13 500 сом. Кочкор экен, аке. Солук? Солукпу? Кочкор дейт го эсе. Жок. 18 кылыш бар. Мынакей. Калсын айтып турган жакшы да. Сизге ургачыбы булар? Кочкор. Канчадан деп атасыз? Мыналар экөө 11ден кеми бар, мыналар экөө 8ден кеми. 8 миң сомдон кеми бар экен. Мынакей, 11 миң сомдон. Айттамы, өлдү деген. Жакшы. Болду деген. Мынакей. Бул кысыр окшойт экен, а? Кысырбы? Канча экен баасы? 15 миң сом. Канча тиши эми, аке, ушул? Орто жаш. Семиз экен, а? Орто жаш. Бул карачы, кара? 18 миң сом. Бул да кысыр экен, семиз экен. Мынакей. Жакшы. Сиз кочкор экен бул? Канча деп атасыз? 12 миң сом, мынакей. Жакшы. Сураштыбы, аке? Канча берди? 10 миң сом. Аке. Сура боло турган кочкор экен. Ургачылар аке бул? Мынау эркек. Канчадан булар, аке? 8. 8 миң сомдон, ургачы ham 8би? Мынакей. Канчадан, аке, булар? 7000 кем бар. Бул отдельно сатылабы? Отдельно. 7 миң сомдон. Ургача булар, а? Ургач. Ургач. Канча беришти эми, аке, шуга? 5000ден беришти. 5 миң сомдон. Мынакей, 5 миң сомдон беришти. Сатылып атыптыр, мынакей. О, мына кочкорлор караңыздар. Я бул гисар аке? Я баасын айтыңбы, сиз тартпайм, аке? Сатылды вообще 87 миңге сатылыптыр. Баары кочкор экен, а булар, а? 87 миңге сатылыптыр деп атат. Гисар ошондо? Аралаш, а? Мынакей. Эне бала канча сурашты, сиз тартпайм ака. 17 миңге сатылып алыптыр ака. Жакшы. Мына жакта өтө соода кызууда да. Кайсыл 10 миң ака? Ушул 10 миң. Ушул 10 миң экен. 20дан да алып берем ака. 8,5дан. Кочкорлору ака же ургачыбы? Ургачы. Ургачы. 20 миң сомдон мына. Семиз экен да. Шерзе. Канча бердиңиз ака ушуга? 38 миң төртөөгө. Төртөөгө 38 миң сом. Кысыр окшойт э булар? Экөөнүн баласы бар. А, экөөнүн баласы бар экен. 38 миң сомго болду. Мынакей. Мына балдар окшойт туугандар. Текеге канча бердиңиз ака, текеге? 5,5. 5500 сом ака. Канча дедиңиз өзүңүз? 10 миң дедим. 10 миң сом ака. Жакшы. Эчкилер сизден бе? Жок. Мынау кимден эчки ака, эчки? Канча экен болсо экен? Эси жок экен да, мына сүт эчки экен. Ана жаңы семиз экен баягы. Кайсы болду да? Катта эчкиби? Канча экен? 9,5 болду. 9500 сом. Баласы барбы мына? Өзүбү? 9500 сом болду. Канча кетти ошондо экен ушул? 9700. 9700 ге. А, жакшы. Жо сен Ойбу. Канча экен баласы экен? Эси жок экен. Эне баланы сизден беке? Канчада аласыз? 10 ками бар. 10 миң сом. 10 миң ками бар. 7ге коюп бер деп атат. 7ге коюп бер деп атат. Жакшы. Базарыңызды берсин ака. Бу соон эчки беке? Соон. Канчада аласыз? 20 ками бар. 20 миң сом ака. Канча сүтү бар эми ака? Сүт 1 литр чыкса керек. Баласы эркекпи? Телефон номерин айтпайсызбы ака кызыккандар? Телефон жок. Жокпу? Мына. Жок экен туугандар. Сүт эчкилер экен эле. Бу сүт эчки беке? Мынабы? Бу така. Такабы? Эчкинин өзү го ана. Канчада аласың мунун таканы? А? Така дейт коет туугандар эми ака. Чын айтты, жалган айтты. Аңгыт боюнча сен атың чыкпаса экен. Така экен. Канчадан экен эке эчкилер? Эчкилер канчадан? 10дан ака балдары менен. Балдары менен 10дон. Мына чоңдор экен, а? 10дон экен мына балдар экен туугандар.